oldindan to'lov qana bo'ladi? Lizing asosida yoki kredit asosida qana to'lovlarimiz bor? Bosh to'lov 20%dan, 36 oyga 50. Agarda 30%ni to'lasak, bunga ham 2-4lik bilan 2 yil va'da berilyapti. Shunaqa. Mumkin. Imkoni boricha tez-tez obzor qilishga harakat qilyapmiz. Xaridorlar ko'p. Avtosalon ochilgani hisobiga. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Hyundai kompaniyasini o'sha avtosaloniga yetib keldik. Vodiyda birinchi bo'lgan avtosalon. Ushbu avtosalonimiz Andijonda joylashgan. Xudo xolasa manzillarini opisaniyaga va telefon nomerlarini opisaniyaga qo'yib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa mana birinchidan Hyundai avtomashinalarda avtosalonda qana narxlar bo'lyapti, shuni to'liq obzorini ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Videomizni boshladik. Aziz do'stlar, Hyundai avtomashinalariga tashrif buyurdik, ya'ni salonga tashrif buyurdik do'stlar. Kecha va'da berganimdek, ushbu avtomashinalarda birinchi obzorlarini tezlashtirilgan kadrda ko'rsatishga harakat qilaman. Ushbu avtomashinamiz Hyundai Sanat avtomashinamiz. Umuman ideal holatda ushbu avtomashinalarimiz xrom detallari juda ham ko'p. Diskalarimiz ushbu avtomashinamizda 17 lik diskalarimiz. Xo'p, bunga 3 xil variantda va'da beryapsizlar. 3 xil variantda diskalarga va'da berilyapti, shunaqa. 3 xil variantda motorlariga 2 xil turfazdagi motorlariga, ya'ni 2 xil kompensatsiyadagi nimalariga javob berilyapti. Ushbu avtomashinamiz 360 gradusda obzorni ko'rsatib beradi to'liq. Ushbu avtomashinamiz hozir xodimlarimiz bekami bu? Aha, xo'p bo'ladi. Ushbu avtomashinamizda umuman ideal holatda holati yaxshi. Bunga endi ham sensorli datchiklarimiz bor. Zaytni vid kameramiz ushbu avtomashinada ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bu yerlarimizda o'sha shtoralarimiz bor ekan. Umuman ideal holatda oq marmarli zarlik qora svet degan ushbu avtomashinamiz kraskasi. Taq 2.5 abyom ekan motorlarimiz. Xo'p, ushbu avtomashinamiz opa buni narxi qancha? 400 million. Tushunami? 400 million ushbu avtomashinamiz. Xo'p, bundan ham eng ekonomichli varianti shumi? Bu 4-chi pozitsiyada, buni 5-i bor, 6-si bor, bu yerda 3-chisi bor. Bu bag'da 3-chisi ham bor. Unisi arzonroq-a? Aha. Unisi 48 million. Ha. 348 million ekan do'stlar. Bunga oldindan to'lov qana bo'ladi? Lizing asosida yoki kredit asosida qana to'lovlarimiz bor? Lizing asosida to'lovlarimiz bor, avtokreditimiz bor. Lizingimiz yana to'xtaladigan bo'lsak, lizingimiz bosh to'lov 20%dan, 36 oyga, yillik foizlar 32%dan. Oyma-oyga misol uchun qanchadan to'lov chiqishi mumkin? Oyma-oyga agar 30%ligini qiladigan bo'lsak, oyma-oyga masalan shu mashinamizni ko'radigan bo'lsak, sanatamiz. Sanatani 12 milliondan to'g'ri keladi. Oyma-oyga 12 milliondan to'g'ri keladi ushbu avtomashinamiz. Navbatdagisi? Navbatdagisi kredit, Hyundai kredit. Hyundai Creta avtomashinamiz bo'lganda ham juda ham ideal holatda ekan. Menga yoqqan taraflari orqasida hozir ko'raman. Orqa obzori juda ham boshqacha ushbu avtomashinamizda. Hop, bu ham 17 lik diskalarimiz ushbu avtomashinamizda. Tak, bunisini ko'raylikchi. Mana ichlari ochiq ekan. Koja aralash porfirinli sidinalarimiz, avtomat korobka, stabilizator tugmalarimiz bor ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Stabilizator tugmalarimiz, rullarimiz isiydi. Xo'p, 4 ta aerobakimiz bor ushbu avtomashinada. Mana koja porfirinli teshik-teshiklik avtomashinamizda o'sha sidinalari, bu yerlari spenalarimiz isiydi. Xo'p, barlarimiz qo'limiz taylarda. Xo'p, svetilniklar ham bor ekan yana. Xo'p, qorong'i joyda yana ham yorqki ko'rinadi. Mana ko'rindigi umiddaman do'stlar. Oba. Xo'p, orqadan ko'rinishlari mana sensorli datchiklarimiz, orqaga yaqinlashganingizda o'sha sensorli datchiklarimiz chiylab signal beradi. Mana orqa opsiyamiz bo'lganda ham o'sha derski deydi-yu, xalq tilida aytganda. Shunaqa. Oldi orqasi tortadi. Aka, uzr, kadrni to'smang.
İltimos. Oldu orkası tortadı bu avtomaşinamızı. Hop. Bu motoru 2 obyomli motor mu? 2 obyomli motor ha? 2 lik. 2 bunga 2 litrli bilan 2 lik va'da berilyapti. Shunaqa. Xo'p, buni narxi qancha? 282 million. 282 million narxi. Xo'p, rangida farq qilmaydi pulida, misol-a? Farq qilmaydi. Xolagan svetlarni tanlashlaringiz mumkin ekan, do'stlar. Diskasi ham o'sha 3 xil komplektatsiyada. Xo'p bo'ladi. Bunda ABS sistema, konditsionerimiz bor. Ushbu avtomashinada qo'shimcha jihozlarini, yana xudo xolasa, to'liq obzorini ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, bunga lizing bormi? Lizing bank avtokreditimiz bor, mashinalarimizga lizing ham avtokreditdan bor. Avtokreditimizga to'laydigan bo'lsak, avtokreditimiz oldindan 40% to'laydigan bo'lsak, ish haqqi, boshqa narsalar bo'lishadimi? U ham 36 oyga, yillik foizi 23%dan. Agar 40%dan pastini to'lamoqchi bo'lsangiz, unga ish haqqi bo'lishi kerak. Misol uchun maksimal 25% to'lasak, misol uchun, unga qanaqa dokumentlar kerak bo'ladi? Qolganini bank bilan kelishdi imkoniyati bor ekan. Navbatdagi avtomashinamiz Hyundai Tucson avtomashinasi. Ushbu avtomashinamiz eng ekonomichni rejimda bo'lganda ham holati ideal holatda. Bu necha obyomligidan? Buniki ham 2 lik obyomda. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Kompaniya tomonidan tonirovkaga ruxsatnomasi bo'ladimi buni? Buni o'zlari qilingan ekan. Xo'p bo'ladi mana ichki holatlarimiz, material sidinalarimiz mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Xo'p, hamma joylari ideal, komfortni, rullarimiz ham climate control, cruise kontrollarimiz bilan jihozlangan 4 ta airbagimiz bor ekan. Ushbu avtomashinada stabilizator, blok sistemasi ham bor ekanda bunda. Barda joyda konditsionerlari ham bor ekan do'stlar, ya'ni ha, naringda barda. Bardachokda deganingizga men hayolim bunga ketib qopti. Tak. Mana orqadan ko'rinishlarimiz, do'stlar, sensorli datchiklarimiz, bagajlarimiz ko'rsak bo'ladi sensorni. O, elektroparketmi bu? Xo'p, mana bagajlarimiz ichki holatlari ideal holatda. Zapaska balonlari ham o'zinikidan, diskalari ham o'zinikidan. Zapaska ingichka balon emas. Bularimizda polni nabur, hamma yo'g'i bor. Otvertkasini tortib balon yechadigan ključigacha. Damkrat ključ, o'sha hamma jihozlari bor ekan ushbu avtomashinamizda. Buniki necha litr endi sig'ishi jumla. Shtoralarimiz ham bor ekan do'stlar mana. Shtora juda ham ideal holatda. Buni tushirib qo'ysak. Buni yechib qo'ysa ham, olib qo'ysa ham bo'lar ekan do'stlar. Xo'p. Bunda ham rangida farq qilmaydi-a? Buni narxi qancha? 309 million narxi. Bugungida ham narx ekan do'stlar. Bunga ham o'sha 25% to'lovni imkoniyati bor, ha, bunga. Hamma mashinalarimizda imkoniyati bor. Misol uchun 25% dan to'lab turib, buni oy-moyiga necha pildan to'lasak bo'ladi bunga? Hozir 1 minut do'stlar. 30%lik bor ekan. 30% agarda 30% oldindan to'lagan bo'lsak qancha bo'ladi oy-moyiga? 3 milliondan oy-moyiga to'lashni imkoniyati bor ekan. Hammasiga farq yo'q, ha? Yo'q. Mashinani narxiga qarab chiqarib beraman. Aha, misol uchun tepaga ko'tarilishi mumkin yo pastga qarab tushishi mumkin. Foizni o'ynaydi. Aha, xo'p bo'ladi. Foizni o'ynaydi, lekin 3 yilga, 1 yildan tortib 3 yilga kredit qilishni imkoniyati bor ekan ushbu avtomashinamiz. Navbatdagisi Hyundai Sonata avtomashinamiz, stanoviy svetdagisi ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Bunda oldi sensorni o'sha oldiga yaqinlashganda kameralarimiz yo'q bunda. Ekonom rejimdagisi ushbu avtomashinamizda va 360 gradusga ko'rsatmaydi bu ekonom rejimda. Xo'p, bu ham ichki holatlarni mana ko'rishlaringiz mumkin. Oyna ko'targichlarimiz, xo'p, Malibu'ga o'xshagan o'sha spenalarimiz legirovka qilish imkoniyati bor. Bunda ham abagrev sidinalari bor, ha? Abagrev. Olda abagrev, orqa abagrevlari ham bor ekan. Yozda sovutadi ham. U bo'ladi. Rullari qiziydi, abagrev sidinalari o'sha rullari ham, rullarimiz ham abagrev ekan. Bu avtomat korobka, shunaqami? Sistemalari knopkishni. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 3 xil rejimda. Sportda, ekonom, komfort.
stabilizator tugmani olamiz. Ushbu avtomashinada narigisida eng o'sha yuqori kompensatsiyadagichi. Uniki 4 tajriba. Smart tugmi ham bor. Smart tugmi qulayligi. Tugmi ham bir-biriga o'tib ishlanadi. To'ralar rejimda ham bir-biriga yo'lga moslashuvchi ham bo'ladi. Yo'lga moslashuvchi ham bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, orqa opsiyalarimiz, zaytnevit kameramiz bor ekan, sensorli datchiklarimiz bor ekan. Ushbu avtomashinada bu necha 2 obyomlimi bu? Bunisi ham 2.5 obyomli ekan do'stlar. Holati ideal holatda. Bunga qancha bugungi kunda? 348 million. Hop, agarda 30% ni to'lasak, bunga ham imkoniyati bor. Bor, hamma mashinalar bor. Bo'ladi. Navbatdagi senda bu xalq tilida aytganda eng ekonomishli mashinamiz. Ko'ringlarchi. Hop, bu Milano. Elantra. Elantra, ya'ni eng hamyonbop ushbu avtomashinamiz do'stlar. Hop, ko'rishlaringiz mumkin, o'zi xaridorlar ichida menga eng Hyundai kompaniyasini, ya'ni avtosalonni yoqqan taraf shu bo'ldiki, har bitta mijoz uchun adden-addenni muomala qilishar ekan, ya'ni qarishar ekan. Hop, buni qanaqa nima 1.6 motormi bu? 1.6 motor. Nima qulayliklari bor bunda? Buni masalan saloni batareya bo'lishiga qaramasdan oldi orqasi zinalari qiziydi. 90 da klimat kontrol, kruiz kontroli bor. Qolgan yana qulayliklari bemalol naqa qilib ishlariga o'tirish uchun beradi. Ya'ni do'stlar, hozir klientlar ko'ryapti. Biz imkoni boricha tashqi tarafidan obzor qilishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, keyingi safar kelib, yana ham ichini to'liqroq ma'lumotini berishga harakat qilaman. Buni narxi qancha? 239 million. 239 million? Bunga ham 30% to'lasa bo'ladimi? Bo'ladi. Bunga ham 30% to'lovli imkoniyati bor ekan, lizingga ham imkoniyati bor ekan ushbu avtomashinamizni. Hozir ko'ramiz do'stlar, ichki holatlarini ushbu avtomashinamizni. Mana ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari. Bunda ham 4 ta airbagimiz bor. Ushbu avtomashinada pokrovkamiz. Oba, bagajni ochib oldik. Mana bagajda oldini ochmay qo'yardik. Mayli. Ba. 6 ta airbagimiz bor. 6 orqada yosh bolalar uchun. Sizlarning orqasida. Mana ichki holatlari do'stlar. Yaxshi holatda, mana oldini ochmay qo'yardik. Mana orqadan ko'rinishlari, sensorli datchiklarimiz bor ekan shu vaqtda mashinamizda. Tak. Mana zapaskalarimiz ideal holatda, ya'ni ingichka bas ekan, zapaskalarimiz ingichka bas, ya'ni kattasidan sensorli datchiklarimiz orqada, zaytnevit kameramiz ham bor ekan. Opa, buni narxini aytildi. Navbatdagisi? Bu yana 190. Bu ham Ha, sveti boshqaroq. Bunisi ekonom rejimdagisimi? Buni boshlang'ich to'lovi qancha ekan? 309 millionligi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, navbatdagisi eng komfort mashinamiz. Menga Santa. Santa Fe avtomashinamiz, stanoy svetdagisi, ko'ringlarchi do'stlar. Xo'p, menga yoqqan tomoni bu, oldiga, ya'ni yosh bola chiqib olsa, o'zi avtomatik to'xtaydi va yonida eshigida birinta odam tursa, eshigi qulplanib qoladi. Shunaqa? Sensorli datchiklarimiz mana yon tomonda ham bor. E, mana 360 gradusga ko'radi. Aylanmachasiga 360 gradusga ko'radi. Mana bu yerlarni ko'rishlaringiz mumkin. 7 o'rindiqlik. 7 o'rindiqlik ekan do'stlar. Xrom detallarimiz ham bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xrom detallarimiz. Bu yerda, bu yerda va bu yer koja yumshoq materialli kojamiz. Qo'shimcha detallar uchun servis xizmati ham bor ekan do'stlar ushbu avtomashinada. Tak. Sensorli datchiklarimiz va buni bu funksiyani bosib qo'ysak, yon tomondan o'tayotgan mashinani ogohlantiradi. Bu yerda svetchasi bor, bakovoyda yonadi. Xo'p, yo'ldan chiqib ketmaslik uchun funksiyalarimiz, mana qo'shimcha jihozlar do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Parfyum kojalar, bu ham ham istadi, ham sovutadigan. Xo'p, tizimlarimiz. Klimat kontrol, kruiz kontrollarimiz bor ekan, avtomat korobka. Bu 2.5 obyomlimi? 2.4ligi. 2.4lik obyomda shtorkalarimiz ham bor ekan, zavodskoy. Ha do'stlar, shtoralarimiz. Bizni tanlamaydi, turbo bas ekan do'stlar. Yana yoqqan tomoni, plus tomoni hammasida kuzatdim. Ya'ni mushet qilgan bo'lsa, bu sidinalarimiz ham jildirish imkoniyati bor. Hammasida bor ekan shu funksiyamiz.
Tak bu yerde orkaga o'tish imkoniyati bo'lgan o'sha nimalarimiz. Tak deganda mana orqadan ko'rinishlari. Bunda 8 ta aerobag bor ekan do'stlar. Shunaqami? Buni bosa bilamiz. Orqaga o'tish uchun. Juda qulay. Bu yerini bosasiz. Endi o'zi buni bosasiz. Shu holatda bo'ladigan bo'lsa, narigida bunda o'tirgan odam buni bossa, bemalol yana tushishi mumkin. Xo'p bo'ladi. Tak bu yerda ham sensor nedatchilarimiz ushbu avtomashinada tak. Xo'p, buni narxi qancha bo'lyapti? 495 million bo'lyapti. Ha, bunga ham o'sha 30% imkoniyati bor. Oldin o'sha kredit asosida ham kelish imkoniyati bor ekan do'stlar bunga. Avtosalonga tashrif buyurib, yana qo'shimcha ma'lumotni xodimlardan olishlari mumkin. Imkoni boricha tez-tez obzor qilishga harakat qilyapmiz. Xaridorlar ko'p, avtosalon ochilgani hisobiga. Tak. Hozir yana ko'rmagan mashinalarimiz qaysi-qaysilar qoldi? Tucson'imiz HT komplektatsiyasi bor. Aha. Navratlari ko'proq. Buni aytyapsizda, shunaqami? Narigisi. Ha, narigisi. Xo'p bo'ladi. Bunisini navrati ko'p, panorama tom deyapti ushbu avtomashinamizda. Mana oldi videodan bitta funksiyasi kiradigan bo'lsa, oldi faralari o'zlari yuradi. Anaqalaridan suv chiqadi. Bu yerini aytyaptilar do'stlar, ya'ni bu yerda suv sachib, faralarimizni yuvish imkoniyati bo'ladi. Ha, netli faralarimizdan. Xo'p, hozir xaridorlar ko'ryapti buni. Ungacha biz orqalaridan, yonlaridan ko'rib, bir qator to'liq ma'lumotini ko'rsak, bunga xo'p, ikki obyom ekan-a motori? Shunaqami? Ikki obyom motorimiz. 364 million o'sha to'lov ekan do'stlar, ushbu avtomashinamizda. Xo'p, bu ham 7 o'rindiqlikmi? Yo'q. Bunisi 5 o'rindiqlik. Mana orqalari ham ochildi. Ho'p, knopka. Elektropaket. Ushbu avtomashinamiz. Bu yerda mana knopkasi ham bor. Yopishda ham imkoniyati bor. Shtoralarimiz ushbu avtomashinada. Xo'p, yechib qo'yish imkoniyati bor deyshti buni ham. Xo'p, zapaskalarimiz mana. Bo'ldi. Damkiratkich va boshqa. Mana oson ekan-da, yechib qo'yish ham. Mana bu yerga tortib qo'yish ham. Beshta ham imkoniyati bor ekan. Xo'p. Ichki holatlari bunda navigatsiya tizimasi ham bor ekan-da. Navigatsiya tizimi bor ushbu avtomashinalarimizda. Yana qo'shimcha jihozlar qana tizimlar bor. Ha, mana mana do'stlar, panorama tomonlarimiz. Aha. Ishon luki ham ochiladi. Luklari ham ochiladi. Xo'p, bunimizda xo'p, bunda ham 8 ta shekilli aerobagimiz. 6 ta. Aha. Orqa almashtirib almashtirib tortishtirib imkoniyati bor ekan. Yana buni funksiyalardan biri do'stlar, o'sha ABS tizimi hammasida bor do'stlar. Bu mashinalar o'sha Ag'da ishlab chiqarilganda odamlarda qulayligini o'ylab ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinalarimiz. Bunga ham 30% to'lovi bor, ha? 30% to'lovi bor. Avto kreditni ham imkoniyati bor. Misol uchun hozir mashinalarimizda, misol uchun nechtadan, misol uchun bugun to'lovni qilsak imkoniyati bormi meni ichki ketishda? Bor imkoniyati. Hammasidan bor. Hammasi. Xo'p bo'ladi. Aziz do'stlar, videomiz yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar mana. Avtosalon to'la, uje xaridorlar ko'ryapti. Qiziqqanlar bo'lsa Andijonga kelsalaring, manzil Apisenada bo'ladi. Bemalol telefon nomerlarigacha Apisenaga yozib beraman. Bemalol telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni menejer orqali bilishlaring mumkin do'stlar. Sog' bo'linglar.